Bir ko'rganda "Vau" deydigan shohona taom, lekin juda ham oson. Sizlarni ishontirib ayta olamanki, ko'rinishi ham, mazasi ham sizlarni lol qoldiradi. Buni yoqimli iforini his qilishingiz uchun albatta tayyorlab ko'rishingiz kerak. Qo'ziqorinlarimizni yuvib tozalab, 10 daqiqa qaynatish uchun qo'yamiz. Shakli bir xil kartoshkalarni bo'laklarga bo'lib, qaynab chiqqan qo'ziqorinni suvdan olib qo'yamiz. Tillarang holiga kelguncha qizartirib olamiz. Ish jarayonini o'zida ishtaha xeli ochilishi aniq. Kartoshkalarni issiq holatida укроп va чеснок ni mayda bo'laklarga bo'lib aralashtirib qo'yamiz. Sous va приправа lar bilan shirali bo'lib pishayotgan tovuqni 10 daqiqa dimlab olamiz. Ana endi yarim tayyor go'sht bo'laklarini ham kartoshka ustidan joylaymiz. Idishimiz esa pechga kirish uchun qulay idish bo'lishi kerak. Qizil bulg'orli taomga yana ham yoqimli iforni beradi. Ana endi boya suvdan olib qo'ygan qo'ziqorinlarni qizartirib olamiz. Bilamanki, shu joyda sariyog'da qovurilayotgan qo'ziqorinni iforini his qilyapsizlar. Deyarli tayyor bo'lgan taomimizni ustiga folga 1 soatdan keyin pechdan olib, mazasiga o'zinglar baho berasizlar. Bu taomga ortiqcha ta'rifni hojati yo'q. Yoqimli ishtaha.